Bizde ailelerde uruş, cencel, bir ayolunu cerkigen, uruşkenini kurup katta buluş, ne kadar normal hali. Oxirgi nuqtasi geçe o'zini inkor qiladi da ayollar. Mana mash eng katta xato bola bilan vaqt o'tkazish zerikish deb o'ylaymiz. Bu katta investitsiya-ku. Qobiliyat o'zi 3 davrda aniqlanadi. Bolalik davri, o'smirlik, kelajak. Shunaqa ayollar bor, aslida nihoyatda baxtli, lekin o'zini baxtsiz his qiladi. O'z bekorga taklif qilmayman sizlarni. Hozir men ham nimadir kashf qildim-da. Zo'r gap gapirdingiz, haqiqatda mana. Hammamiz farzandlarimizni o'qitishga ko'p e'tiborni qaratganmiz. Ayolni o'qitishcha. Zerikdim. Puldan ham zerikdim, o'sha odamlar ham aldashi, mashinniklar. Eng shirin davrni yo'qotib bo'lgan bo'ladi. Farzandlar travmada o'sgan bo'ladi. Qo'rquvni yengmasa odam hayotda yutuqqa erishmaydi. Turmush o'rtog'i meni eshitmaydi deyishadi. Mana eshitmaydi. Chunki zerikadi. Ko'pchilik ayollar farzandim meni eshitmayapti dedi yoki farzand bilan kelishmovchilik bo'ladi yoki injiq dedi, gapga kirmaydi, quloqsiz dedi. Lekin bitta deb buni javob. Hozir psixolog sifatida konsultatsiya berasiz, to'g'rimi? Zo'r. Oldin hech qachon bunday konsultatsiya bermagansiz, to'g'rimi? Yo'q. Notiqlik bo'yicha bo'lar, lekin bu bo'yicha bo'lmasdi. Lekin bu ham aytaman, men bu narsani xohlaganim uchun emas, talab bo'lgani uchun, so'rov bo'lgani uchun. Bozor ham shunaqa-yu. To'g'ri. Talabga qarab, taklifga qarab, talabga qarab siz mahsulot taqdim etasiz. Talab juda katta bo'lib ketgandan keyin o'shaqqa yo'nalib ketasiz, deb. Bu lekin zo'r. Hozir endi ba'zan aytishadi, endi psixologlar ko'payib ketdi, unisi unaqa deyapti, bunisi bunaqa deyapti. Yaxshi-ku, ayollar rivojlanyapti-ku. To'g'ri. O'tirib jabrlidi bo'lib, "Beku, ha, shu holatga tushdim, erim eshitmayapti, qayinda bunday deyapti, bolam" demasdan o'sishga harakat qilyapti-ku. Bu yaxshi-ku, bu zo'r-ku. Bugun buni o'zini ustida ishlasa, ertaga farzandlariga ham baxtli ona bo'ladi. Bizda oilalarda uruş, cancel, er ayolunu cerkigen, uruşkenini korgen, korup katta buluş, ne kadar normal halen. Lekin turmuş ortağı, yani eri ayolunu yana odun pıp koysa, ya ki onge seni yakış koruman dese, ya ki bağrı gibi olsa bu şarmandı. Bu üyat. Nege o farzant muhabbetli oylanı korup katta bu maslaki gerekti? Nege uruşken otanı korup katta buluş gerek? Nege? Doğru. Nega biz hissiyotlarimizni ifoda etishni to'sib qo'yganmiz? Buni yo'q-ku. Bu sunnat-ku. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytib turibdilar-ku, yaxshi ko'rganingizga yaxshi ko'rishingizni ayting. Ifoda qiling. Hasmi halolimiz, farzandlar buni ko'rish kerak. Ertaga ular ham baxtli hayot kechirish uchun, ular ham muhabbat olib, muhabbat mehr berish uchun bu narsani ko'rish kerak. Bu shunaqa fikrlar bilan bo'lishgandan keyin ayollardan talabga boshladi. Mani oilamda muammo bor. Turmush o'rtog'imga ayta olmayman yoki turmush o'rtog'im eshitmaydi yoki farzandim bilan shunaqa muammo bo'lyapti. Buning yechimi qanday? Shu orqali bu yo'nalish, bu soha menda kengroq. O'zi o'sha notiqli bo'lganingiz uchun ham odamlarga zo'r yetkazib berasiz-da. Ko'pchilik mana psixologlarni bilsangiz, borsangiz, bilimi kuchli bo'lishi mumkin. Professor ham bor. Men o'zim ham Turkiyadaligimda o'sha aynan Turkiyadagi eng kuchli professordan dars olib ko'rganman, lekin tushuntirib berishlari ilmiy. Vot. Va ilmiy bo'lganligi uchun odamlar tushunmasdi. Keyin masalan, bir kun endi praktikaga borganman-da, men qiziqmasdi, dars uyqum kelardi, zerikib ketardim. Chunki praktikaga ko'ndirib, u odamni borib o'tirardim, kelgan odamni kutib olardim, masalan, gaplashib kirgizib yuborib, chiqdi-da, nima bo'ldi? Ish bologa tushunmadim desa, bu yoqqa kirdi. Nima dedilar? Bo'ldi mana. Men nima qilsam, men tushuntirib bersam tushunib ketardi. Keyin ko'pchilik men bilan gaplashib o'tirardi. Ular aytardilar, sen gaplashib, so'rab dardini. Keyin menga o'zing tushuntirib berdi, qisqa qilib qilamiz, vaqt tejash uchun. Chunki bilasiz, psixologlar konsultatsiya beradi, vaqt qimmat. Bir soat emasda, 15-20 minut ishni bitirib, ketkizib yuboraylik derdilar. Turklar bilasiz, pulni juda yaxshi ko'radi. Zo'r. Ya'ni psixologlarni yetkazib berishi muammo bo'lganligi uchun notiq bo'lsagina u zo'r yetkazib beradi. Ko'pincha mana psixologga bordim, natija bo'lmadi deydi. Gap natija bo'lishda emas. Menimcha psixolog bilan ham bu inson, ya'ni o'sha patsient yaxshi munosabat o'rata olmagan. Dardini to'liq tushuntirib bera olmagan. A psixologini tushungan bo'lsa ham, yechimi bo'lsa ham, to'liq bunga tushuntirib bera olmagan yechim qilish. Time management qilib o'zingizni, vaqtingizni rejalashtirmas ekansiz, amalga oshmaydi. Mani kichkinaligimdan dadam o'rgatganlar. Har doim bloknotim bo'lardi, dadam bloknotlari bo'lardi. Har doim ro'yxat bo'lardi, qiladigan ishlarim ro'yxati. Bajarilgan ro'yxatlar o'chirilib, galochka qo'yilardi. O'sha menga o'tgan u payt birinchi men bloknotim nimaga tutilgan? Uydagi qiladigan ishlar. Oynani yuvish, polni yuvish, hojatxonani tozalash, uylarni yig'ishtirish, kirlarni yuvish, dazmollash, gullarga suv quyish, podel supurish, eshiklarni yuvish, hammasini qilarmidim? Har bittasi o'chgandan mazza qilardim. Har bittasi o'chganda mazza qilardim. Qutildim emas, ulgurdim.
Vaktimni to'g'ri sarfladim, zo'r sarfladim. Bu menga juda zo'r motivatsiya bergan. Bu hozirgi kungacha men qiladigan ishim bir kun oldin siz eslasangiz 3 marta sizga yozdim. Anvar aka, nechida boshladim, nechida tugaydi? Tugaydigan vaqti ham menga muhim, chunki ishimni shunga moslashtiraman. Qayta-qayta yozdim. Qayta-qayta nechidaligini aytsangiz, tugash vaqtini ham aytsangiz, men ishimni shunga moslashtiraman. Juda ham bu narsa meni ishimni unumdorligini oshiradi. Keyingi safar bir hafta oldin rejalar o'zim oldindan kelib kutib o'tiraman. Va farzand tarbiyasiga ham ulgurasiz. Albatta. Yo'q, bolalaringiz juda kattaman demoqchi bo'ldim. Yo'q, bolalarim 6 yosh, 8 yosh. Kakras tarbiyaga. 12 yosh. Rosa mana 12 yosh o'smir vaqti. Shuning uchun hozir men tadbirlarga ham kamroq boraman. To'ylarga iloji boricha umuman bormayman. Tadbirlarga ham kamroq boraman. Kimdir ochilishlariga bormayotgan bo'lsa, meni juda ham kechiringlar iltimos. Darhol qiymat qo'yaman. Shu vaqt hozir farzandim menga muhtoj, e'tiborimga muhtoj. Maktabdan kelib u to'lab toshib keladi-da, maktabdagi hamma voqeani gapirib bergisi keladi. Kim eshitadi, men eshitmasam? O'sha payt uyda bo'lishingiz kerak. Uyda bo'lishim kerak. Yoki bo'lmasa, kuni kecha shunaqa bir tadbir ochilish marosimi borishim kerak, lekin turmush o'rtog'im bilan o'zi 2 kun ruxsat olib qo'yganman. Qo'ng'iroq qilib, shunaqa tadbirga boraveraymiz, ha, boraver, lekin men bugun ertaroq chiqdim dedilar. Bo'ldi, menga bu yetadi. Demak, turmush o'rtog'im ertaroq chiqdi. Zamoqli boraverishingiz kerak. Ha, ya'ni nimaga? Ko'proq suhbatlashish uchun. Chunki har doim turmush o'rtog'i ertaroq chiqmaydi ishdan, ertaroq chiqdi degani siz uchun ko'proq vaqt gaplashishingiz uchun, munosabatlarni qanaqadir chiroyli qilish uchun zo'r bir moment deymizmi? Undan foydalanishim kerak. Keyin yo bugun bormadim, endi men boraveribman, yo bugun masalan ko'proq gaplashgim keldi desam, tasavvur qiling, bu erkak kishi ham qanaqa yoqadi. Demak, bu uchun men muhimman. Mani qadrim, mani ahamiyatim bu uchun muhimroq. Ya'ni erkak o'zini uyda ahamiyatli sezdimi? Bu oilada juda katta garmoniyaga sabab bo'ladi. Men yo'q paytim turmush o'rtog'im ertaroq ishdan kelsa, ichim siqilib ketaveradi. Tezroq borvasam, ruxsat bermaganlar uchun emas, jahllari chiqish uchun emas, unaqa emasdi. Lekin borsam-u vaqtimni ko'proq o'tkazsam. O'zingiz xohlab qilar ekansiz. Albatta, muhabbat bilan, s любовью, hech qanaqa bu yerda tazyiq yo'q, qanaqadir bir urushishdan qo'rqish degan narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q va farzandlarimga ham xuddi shunday. Shuning uchun ham oilani hamma narsani to'g'ri borishingiz uchun siz birinchi navbatda vaqtingizni taqsimlab olishingiz, ayniqsa ayollarda bu juda ham muhim. Oddiq kuni demak, ko'chaga umuman chiqmasangiz, bolalaringizga o'tirsangiz kerak. 13 yillik turmushimda oilaviy an'anamiz bor. Shanba kuni farzandlar kuni, yakshanba kuni faqat men va turmush o'rtog'im kuni. Qoyil. Bunga biz xiyonat qilmaymiz. Juda ham hech ilojsiz qanaqadir muhim qanaqadir ish bo'lib turib, biz orada bir ro'y borib kelishimiz mumkin, lekin borib kelsak ham albatta bu vazifani bajarib qo'yamiz. Bolalarim bilishadi. Ya ertaga dadamlar ham kun, bugun biz qayerga boramiz? Ularni shu detskiy plashadka deymi, bolalar o'yingohi deymizmi, nimadir ehtiyoji bormi? Ularni va darsni qilishmi, ularni qanaqadir savollarga javob berishmi? Ya'ni kunimiz faqat ular bilan. Uydami, ko'chadami, restoranami farqi yo'q. Bolalar bilan. Ertasi kuni lekin faqat turmush o'rtog'im va men. Ikkalamiz yo aylanamiz, o'zimiz uchun vaqt ajratamiz. Ba'zilar aytadi, sizda imkoniyat bordir restoranga borishga, bizda yo'q. Restoranga borish shart emas, restoranga bormaydigan kunlar bo'ladi. Qanaqa o'rdada suvni bo'yida skameykada gaplashib o'tdi. Ha? Pishkom mahallani aylansin. Aylanib kelish, mahallani aylanib kelib ham ikkalangiz bir-biringizni qo'lingizni ushlab, bizda shunaqa an'ana borki, bizni urishish uchun ham, yarashish uchun ham bizning kunimiz yakshanba kun. Biz o'sha kun munosabatlarni oydinlashtiramiz. Nimadadir tortishib, nimadadir fikrlarimiz to'g'ri kelmay qoldimi, biz oxirgacha bormaymiz. Yakshanba kuni gaplashib olamiz deymiz. Yomon ekan-ku, bir hafta arazlab yurish. Arazlamaysiz ham qizim. O'sha kuni aytib olaman deysiz. Yakshanba kungacha siz arazlagan ayol sifatida emas endi. Umuman boshqa aybdor inson sifatida gapirib borishsiz. Chunki qizigandi siz, jahlingiz chiqadimi? Sovuganingizda sekin-sekin to'xta, lekin men ham to'g'ri gapirmadim-ku. Mana shu yerda noto'g'ri gapirib qo'ydim-ku, aslida ular ham bu narsani xohlamagan. Ya'ni siz tafakkurga o'tasiz. Va urusha degan kunim bor-ku deb olib qo'yasiz, u payt urushmaysiz. Chunki bir kun-ku. Xohlagan urushishga sarflang, xohlagan uni muhabbatli daqiqalarga sarflang. G'animat bu sizga bog'liq. Sekin uni yig'ishtirib qo'yamiz-da. Chiroyli munosabatga. Lekin baribir ham qanaqadir tushunmovchilik bo'ldimi, biz albatta gaplashib olamiz. Nima bo'ldi shu vaziyatda? Nima uchun biz bunday holatga tushdik? Nega shu payt bir-birimizni tushunmadik? Ovoz ko'tarib emas, janjal bilan emas. Men ularni eshitaman, ularni menga nisbatan qanaqadir e'tirozlar bo'lsa eshitaman, keyin ular meni eshitadilar. Faqat ularni eshitishmas, ya'ni bu vaziyatni men qanday ko'rdim? A, bilasizmi ko'pincha siz eshitmoqchi bo'lgan narsangizni eshitasiz. To'g'ri. 100%. Siz shunaqa demoqchi edingiz deymiz. Boshqa gap desam, yo bu gapingiz tagida mana bu narsa bor edi deymiz. Chunki shu narsani eshitmoqchi bo'lgan bo'lasiz. A, uni oydinlashtirsiz, ammo xayolimga ham kelmagandi, sen bu narsadan bunaqa ta'sirlanishing dedilar.
Men tushunaman, demak ular bilmasdan bu narsani aytdilar. Va bu holat meni xafa qilishini tushuntirishga harakat qilaman. Shuni orqasida bizda unaqa janjal, to'polon, ovoz ko'tarish, chunmochilik, naraqa qarab ketish yo'q va farzandlarimiz ham bizni hech ham urushgan holatimiz alhamdulillah ko'rishmaydi. Pul chaqirish temasi yo'q aslida. Yo'q. Men shu narsaga masalan. Bizda bir muhimi oila. Ayniqsa meni yo'nalishim oila. Oilaviy munosabatlar turmush o'rtoq bilan muhabbatli munosabatni yo'lga qo'yish. To'g'risini aytaymi, Olaxon? Hozir men o'sha masalan daje hayron qoldim. Va o'sha hali sizni kurslaringiz, ili sizni fikrlaringiz, ili tajribangiz bilmasdan turib ham sizni masalan men o'zim turmush o'rtog'imga ham hattoki agar endi qizlarim yo'q, qiz farzandim bo'lganda sizga shogird qilib berib yuborgan bo'lardim. Chunki mana mashin shanba kuni farzandimga va oddiq kuni duosku qoil. Hatto men ham o'rnay olishim kerak, men boshqacharomanda. Shanba kunim o'zimga, ya'ni o'zimni ustimda ishlayman, kitob o'qiyman. Endi men ijodkor insonman. Nimadir ijod qilish uchun yo dachaga, yo bir tog'ini, yo qirga, yo baland tepaga terassan, hayot gasinsan, tepasiga chiqib olaman-da. Boshqacha kiyinib olib, odamlar tanib qolmasin deb, o'sha yerda kofe ichib, ustida choy ichib o'tiraman. Fikrlar keladi, ijod. Biznesimga oid yoki muammolarga yechim topaman. Shanba o'zimga ajratganman, oddiq kuni oilamga. Ayolimga aytaman, yarim kun masalan, senga yarim kun. Kam ko'r, yarim kun ayol kishiga u mana hozir shu xatoimni tushunib yetdim. Demak, yana bir kun ajratishim kerak ekan. Juma kuni demak, ayolimga ajratsam bo'lar ekan. Ayol muhtoj, juda ham muhtoj. Biz yuzga yuz erimizga suyangan ojiz xilqatmiz baribir ham. O'sha insonning ko'ziga qarab turamiz, o'sha insonning so'ziga qarab turamiz, o'sha insonning muomalasiga qarab. Siz shuncha muvaffaqiyat bilan ham hozir o'zingizni shuna his qilasiz, to'g'rimi? Absolut. Voy. Absolut. Men biror qaror qabul qilishdan oldin albatta ular bilan maslahatlashaman. Aftuna o'zlari ko'rgan, ko'radilar, kuzatadilar. Albatta maslahatlashib, ularning qarorlaridan keyin qaror beraman. Bo'ldi, tushundim. Aftuna aka, sizda ham unaqa yo'q-a, pul chaqirishdan odamlarga. Yo, bular pulni ko'paytirish o'rgatilmaydi. Pul keladi. Yo'q, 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 qarang. Bular pulni 10x dasturi bor-a. 10x dasturi bor. A, pulni ko'paytirish. 10x dasturi yo'q. A, 10x. 10x dasturi nimaga qarang? Sizni qobiliyatingiz bor. Lekin uni bilmaysiz. Inson topmagansiz o'zingizni. Ha. Inson homila shakliga aylandimi, qobiliyat beriladi. To'g'ri. Tug'ildi qobiliyati bor. U qobiliyat namoyish qilinadi, lekin u namoyish oqlanmagani uchun insonlar tomonidan qarsak cholib kutib olinmagani uchun voz kechiriladi. Maqtalmagani uchun yo'l topilib. Maqtalmaslik mayli qoralanadi hattoki. Sharmanda. Xuddi boyiga dadya ko'yla rassomga o'xshab. Mana eslang, maktabda musiqadan, jismoniy tarbiyadan, rasm chizishdan 5 olsak, kim maqtardi? Hech kim. Shu ham 5 milliardi. Shu ham 5 milliard. Siz mazah qilinardi, uyalardik faqat shundan 5 olishga. To'g'ri. Bizni jamiyat shunaqa singdirdiki, bu turdagi vazifalar jamiyat uchun qora, foydasiz. Shuning uchun balki sportchilar, balki musiqachilar, balki rassomlar, umuman ijod ahli o'zini qora jamiyat qatorida ko'rib o'rganib qolgan va undan voz kechadi. Yaxshisi obro'li, hamma maqtash mumkin bo'lgan bank sohasi, iqtisod sohasi, yana nimadir sohalarda, institutlarda o'qishadi. Huquqshunoslik ko'proq. Ayniqsa bu ayollar ichida katta miqdorda yo'q hisoblanadi. Nafaqat jamiyatni, keyinisi turmushdan keyingi hayot sabab o'zini shunchaki unutadi. Nimaga qodir? Nima imkoniyatga ega edi o'zi ungacha? Bilmaydi. Xullaski u qobiliyatini bilmaydi, lekin istaydiki rivojlanishni. Uyda o'tirib pul topishni xohlaydi. Yana xohlaydiki, uni hurmat qilishlarini, uni yaxshi ko'rishlarini, uni maqtashlarini xohlaydi. Lekin unga asos mahsulot yo'q qoladi. Ha, nimani padacha qilishni bilmaydi. Bilmaydi. 10x dasturi qobiliyatingizni aniqlaydi. Uni mahsulotga aylantiradi. Mahsulotni savdo taklifiga aylantiradi. Savdo taklifini daromadga, daromadni 10x ga olib chiqadi. Bu dastur. Qobiliyat qanaqa aniqlaysiz? Psixologlar yordamidami? Deyarli bu ham bir psixologiyaning bir turiga kiradi. Qobiliyat o'zi 3 davrda aniqlanadi. Bolalik davri, o'smirlik, kelajak. Bolalikda siz shundoq ham sof, toza, tarbiyalanmagan, asl holatingizda bo'lasiz. Bemalol qobiliyatingizni gap ko'rsatgan bo'lasiz. Hammadan qochib, berkinib qiladigan, mazaq qiladigan ishlaringiz ko'p. Bu buni kimdir eslaydi, kimdir eslolmaydi. Eslolmaydiganlar uchun o'rta davr.
boshqalar tomonidan qanaqa maqtalgan? Qaysi xususiyati? Qaysi xususiyati bilan ta'riflangan? Tan olingan. Ana undan keyingi davr bu kelajak. Kelajakda nimani qattiq istaysiz, xohlaysiz, tasavvur qilasiz, bu ham qobiliyatining bir belgisi hisoblanadi. Qobiliyat borki, ichingizda har ko'rganida o'ziga tegishli narsani ko'rganda jiz etaveradi. Deylik, men spikerlarni ko'rganimda jizillaganman. Lekin o'ylamaganmanki, bunda menda qobiliyat bordir. Yoki ishlab chiqarishda yurganman bu qator-qator insonlarni ko'rganimda, mashinada tikib o'tirganda orzu qilganman, lekin nimaga buni orzu hamma shunaqa masshtabni xohlaydi deb o'ylaganman. Lekin vaholanki hamma xohlamaydi. Nega aynan men xohlayapman? Kelajak haqida o'ylayapman. O'sha kelajak ham sizning qobiliyatingizning belgisi. Mana shu 3 davrda savollar bor tayyor. Ana o'sha savollarga javob berishadi. Shu bilan ro'yxat keladi. Ana o'sha ro'yxat bo'yicha imkoniyat bazasiga qarab, hozir boshlay olish darajasiga qarab bittasini aniqlanadi va o'sha davom ettirilnadi. Eng qizig'i shundayki, siz dasturni o'qiganingizdan keyin o'rniga boshqa mahsulotni qo'ysangiz ham o'sha formulada daromadga chiqasiz. Bitta formula. Maqsad mahsulotni o'zgartirib boraverasiz. Deylik, u bitta qobiliyatini aslida hamma qobiliyat bitta narsani gapiradi. En ba'zida aytaman-da, men o'zim ham shu qobiliyat aniqlashga ko'p vaqtimni sarflaganman-da. O'zimda hamma narsaga qiziqish bo'lardi-da yoshligimda. Siz bo'lib turib shuncha sarfladingiz. Oddiy jamiyat, oddiy aholi qancha? Menda faqat ayollar. Erkaklar bilan ishlamayman, qadriyatimga to'g'ri kelmaydi. To'g'ri qilasiz. Erkakka aql o'rgata olmayman. Shuning uchun faqat ayol auditoriyani olganmiz va ular bilan erkin ishlayman. Lekin ko'rsangiz oxirgi nuqtasigacha o'zini inkor qiladi-da ayollar. Yo'q, menda qobiliyat dedi. O'sha qobiliyatni aniqlash darsdan keyin ham o'zini inkor qildi. Men topolmadim dedi. Topolmading emas, alohida e'tibor kutyapsan. Ha, bo'pti-ki. Bitta savollarni o'ziga o'qitib chiqsangiz, javobi bor. Keyin o'ziga qaytarib beramiz o'sha javobni. Keyin shu bilan mahsulotga aylantirib, uni o'sha etapda daromadga olib chiqamiz. Menda pul chaqirish kursi, qo'shtirnoq ichidagi pul chaqirish kursi shunaqa. Yo, pul chaqirish gapirmaysiz-ku, to'g'rimi? Kelinglar, pul chaqiramiz. Shukrona keltiringlar. Ana shukrona degan kurs bor ekan-da, endi bu 1 yilcha oldin edi, bir shirakka chiqib qoldim, do qaradim kim ekan. Chiqib olib endi otlarini etmayman, hozir yana noqulay bo'lmasin, odam tanqid qilib qo'ymay. Lekin juda qarshi bo'ldim shu narsaga. Noto'g'ri deb o'ylayman, deb pulni chaqirish to'g'ri, pulni chaqirish degan bir konsepsiya bor. Ya'ni u pulni chaqirish orqali emas-da, uni o'zini formulalarini, masalan, Don Corleone degan bir mafiya bo'lgan, bilasiz, mafiyadan biznesga o'tib, milliarder bo'lib ketgan odam, italiyalik mashhur odam, shu odamni zo'r gapi bor. Men degan, san degan qanaqa qilib tirik qolding, hamma o'lib ketdi mafiyalar. Sen milliarder bo'lib ketding deganda, men xudoni tilini topdim deganda, ya'ni xudoni rozi qilish yo'lini o'ylab topdim degan. U o'zi qancha odam o'ldirib yuborgan? Mafiya bilasiz, gunoh ish bilan shug'ullanadi-da. Qancha yomonlik bilan. Lekin shu xudoni tilini topdim, ya'ni nimadir noto'g'ri qildim, mayli endi men falsafiy joyini etmay, ya'ni bizda darrov tanqid qilib tashlashadi. Aytmoqchi bo'lganim, xuddi shunaqa pulli ham tili bor. Uni tajriba bilan topgan odamlardan o'rganasiz va u sizga pulni olib kelaveradi. Ya'ni boy odamga balo urmaydi degan gap bor-ku, shu ham shu gapning ma'nosi aslida, chunki boy odam u tajriba orttirib olgan, pul topishi o'sha pulni unga oddiy holatga suv ichish bo'lib qolgan. Qanaqa suv ichsa, shunaqa pul topadi. Uni pul tugab qolsa ham, yana o'sha yo'llarni tez biladi, tez qiladi, yana pul ko'payib ketaveradi. Ya'ni boyga balo urmaydi deb shu gap o'ylab topishga. Glavni aqlini yo'qotmasa, ya'ni jinni bo'lib qolmasa va tushkunlikka tushib qolmasa, bo'ldi, u odam har qanaqa vaziyatda pul topa oladi. Men rahmatli dodamdan tog'alari bo'lgan, urush paytida shu urushga jo'natib yuborishgan. Bu yerda endi biznesmen odam bo'lgan. Stalin paytida ular olib qo'ygan hamma boyligini. Oddiyini oddiy ishchi bo'lib qoladi-yu, bekitib uyda mahs tikib, teri ochlab yurishgan shuni sotib. Shunday tirichilik yaxshi o'tgan. Urushga ketganmi? U yerda pul topa olmaysiz-ku. Aqlli odam deb pul topishni biladigan, ovqatni shirin qiladigan bo'lganlar-da, o'zi yaxshi ko'radi o'zini. O'ziga zo'r ovqat qilishchi, ovqat usta bo'lgan. O'sha yerda generalga, polkovnikka ovqat qilib berganlar. Birinchi mayorga ovqat qilib berganlar. Mayor ovqatni yegan, mazza qilganmi? Povarni haydab olib, bularni povar qilib qo'ygan. O'sha og'rish, ya'ni o'lib ketish xavfi kamaydi. Bu ham qobiliyat. Bu ham qobiliyat. Qobiliyat ko'rsatgan. Yana zo'r tomoni qobiliyatni pulga aylantirib hech narsa bilan tortib ola olmaysiz. To'g'ri. Hech narsa siz bilan bir umr. Hech kim olib qo'ya olmaydi. Olib qo'ya olmaydi. Xudodan boshqa. Olarman. To'g'ri.
mol-mulkingiz, biznesingiz, hamma narsangiz, lekin qobiliyatingizni ola olmayman. Bu deganim 10 yilda siz shu daromadga chiqdingiz shu qobiliyat bilan. Lekin tajriba orqali endi 10 yilda chiqmaysiz. 1 yilda chiqasiz. Bir yil shuning uchun shuni aytmoqchi, keyin generalligi mehmonga chaqirganda ham unga ham bunga ovqat qildirib berishgan. Keyin generalni oshpaz bu bo'lib ketib qolgan. U zo'r pishirar ekan, bo'lishlarni ham, ya'ni bir xil odamlarda talanti bo'ladi, ayollarda bilsangiz. Men mana shu psixologiyada o'rganganman, qo'lini barmoqdan odamni oshpazlikni ajratishi. Restoran Maftana qo'y. Ko'rsat. Yo'q, oshpaz emas, men Sizniki ham to'mtoq ekan, yaxshi ovqat qilasiz. Topdim? Pishiruvlarni yana. Zo'r, zo'r. So'lang, iltimos. Yo'q, qaramang, bilib. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aqlamaysizmi? Men o'zim aytmoqchi bo'lgan, o'zim men kelgan bildim-da, menga qarab aytdi, sana dedi, qo'ling dedi, oshpazligi moyil dedi. To'mtoqmani. Men umuman tuxum pishirishni bilardim, bo'ldi umrimda. Ya'ni ayolimga ham masalan uyda kimdir mehmon qilmoqchi bo'lsam, ota-onam ham tuxumni zo'r qilib omlet pishirib berardim. Bilasan, ichiga narsalar qilib ki o'sha bitta o'zim restoran sohasiga kirganimda sen talanting bor dedi. Sen faqat go'sht emas, lubo ovqat pishira olasan dedi. Keyin dunganlarni bir 50 xil sayni o'rgandim Xitoyda. Xitoyda bilasiz, u payt til bilmasdim, och qolganman. Dunganlarda joyi bor edi, borardim. Go'shi chandir go'sht solardi, keyin amallab tushunib, ularga tushuntirib, menga o'rgating dedim, tushib yoqib qoldi o'sha ovqat. O'zbekiston kelganimda ham qo'nsiydigan bo'ldim dunganlar. Ziravorlar qo'shadi, derasi zo'r chiqadi. Tavsiya qilaman sizlarga. Birinchidan semirtirmaydi dunganlar ovqati. Ikkinchidan sog'lig'ingizga juda foyda. Umuman dori ichmaydi dungan millat. Dori degan narsa ularning hayotida yo'q. Ukol, shprits, anomalga tekshirish, lorga borish degan narsa yo'q. Shunaqa o'zini narsalari bor. Shuni yeganingizda burningizdan o'sha hamma nima tushib ketadi, masalan, shamollashingiz. Ili bashi shamollamaysiz. Ularni sho'rvasini o'zi ichsangiz, mana qish keldimi, ularda achchiqligi hisobigami? Yo'q, yo'q, achchiq emas, ziravorlar. Ziravorlar. Keyin mana sabzavotni bizani o'zbeklarda masalan lag'mon qilsangiz, pishirib yuborasiz-ku. Men yomon ko'raman shuni. Umuman o'zbek lag'monini yomayman. Kirs-kirs qilish kerak. Chala pishiraman, olovda yondirib, shu olov teganida o'z bo'ldi, uyg'urcha dungancha deyiladi. Xullas, dunganlar ham o'zi bilsangiz, asli o'zbek, Marg'ilondan, Samarqanddan, Toshkentdan va Surxondaryodan ko'chib ketgan odamlar. Chingizxon kelgan paytida bizani bosib olganda ayollarimiz chiroyli bo'lgani uchun, erkaklarimiz ham hunari zo'r bo'lganligi uchun bularni yo'q qormaylik deb erkaklar ham ayollar ham va tili bizga yaqin bo'lganda bularni olib ketaman deb o'ziga xalq qilib olgan. O'tga borib oshpazlikni ham yo'lga qo'yib restoranda qadim zamonda egallab olishgan biznesi, hunarmandchilikda va umuman o'sha paytda boyib ketib, hattoki Chingizxonning navarasi o'zbek, samarqandlik, buxorolik savdogarlardan qarzga botib qolgan. Kredit olib, ulardan urushlar yoki o'sha davlatining byudjetini ta'minlagan. Bizanklar qanaqa ilmli bo'lishganda, Abram juda o'zida bir o'g'on tadbirkor bo'lishgan. O'zida bir o'g'on millat bo'lgan. Shu Sovet ittifoqi paytida faqat bizani bosib qo'ydi va bizni chegaralab qo'ydi va biz rivojlanmadik. Oddiy misol, mana 7 yil ichida men ko'ryapman, mana blogerlar, butun xalq dardini aytishi, o'zini usti ishlashi, hamma yo tadbirkor. Mana Toshkentlik, oldin biznes Toshkentda bo'lardi faqat. Hozir viloyatligi chiqib ketdi. Shahrixon mana Andijonni tumani. Shu yerda ham bir necha yuzta korxonalar ochib tashlagan. Toshkentdagi ishlab chiqaruvchilar ular bilan konkurentsiya qila olmayapti. Bu yerda oylik katta, u yerda oylik kam. Idealchi. Namanganda dunyo bozorini egallayapti kastim shimdi. Ya'ni bizani xalqda qobiliyat juda kuchli, genlarida mana siz ham psixogenetika bilan shug'ullanyapsiz. Uni bekitib o'tirishingiz shart emas deb o'ylayman. Men hozir gapirayotgan gaplaringizdan qoyil qoldim. Va oila uchun faqat uski tor sohani tanlab shug'ullanayotgan ekansiz. Men hamma ayollarga, ayniqsa mana bizani kanalimizni kuzatuvchilarga tavsiya qilgan bo'lardim. Shu mana Lolaxondan o'rganib, turmush o'rtog'i birinchi o'zi odam baxtli bo'lishi kerak-da. Birinchi baxtli bo'lolinglar-da, keyin mana Maftoraxondan 10x qilishni qobiliyat topish o'rgansanglar bo'ladi. Shunaqa, xuddi shunaqa. Kecha mana o'zi reels qo'ydim. Ayollar hozir juda ham biznes ko'zini urib yuborgan. Ko'pchiligini pul topish ketyapti, biznes bo'lib boshqa bo'lyapti. Oilani sal esdan chiqarib qo'ydi. Keyin 1 so'm pul topgandan keyin, menga hozir men o'zim ham yaxshi pul topaman-ku. Daj men oldim shunaqa ayollarga kelgan vaqtda. Er nimaga kerak nima deydiganlar deyapsiz-da. Endi aslida u jumla ham, u jumlaning tagida ko'p narsa bor. Aslida u jumla ham bekorga chiqqani yo'q. U jumla ham bugungi yoshlarning fikridan kelib chiqdi. U jumlani aytgan, masalan, men Nargiz opani ham men qo'llab-quvvatlayman. Nimaga? Chunki ularga kelgan qiz ayollar shunaqa edi. Ya'ni shu men yaxshi pul topaman, shu onda yaxshi pul topaman, o'zim biznesim bor, boshqa er nimaga kerak degan narsa. Aslida
Ayol eri bilan butun. Ayol yori bilan butun. Ayol sultoni bilan butun. Uni bilasizmi, ko'pchilik ayolni 40 yoshdan keyin tushunadi. Shu biznes qiladi, boyiydi, oilasini tashlab qo'yadi. Lekin yo'qotib bo'lgan bo'ladi. Kech bo'lgan. Eng shirin davrni yo'qotib bo'lgan bo'ladi. Farzandlar travmada o'sgan bo'ladi va farzandlar o'zini hayotini to'g'rilashga umri ketadi. Baxtli hayot kechirishga umri ketadi. Ona baxtli, jamiyat baxtli. Ona saodatli, farzand saodatli. Birinchidan biz hammamiz farzandlarimizni o'qitishga ko'p e'tiborni qaratganmiz. Ayolni o'qitishchi. Farzandga tarbiya beradigan ayolmi? Ayol qo'pol qilib aytganda, ayol baxtli bo'lish uchun ham ilmli bo'lish kerak. Chunki shunaqa ayollar bor, aslida nihoyatda baxtli, lekin o'zini baxtsiz his qiladi. Nimaga? Chunki shukr yo'q. Nima deganingiz, shukr yo'q. Shukr yo'q degani Alloh bergan ne'matni u norm, ya'ni bu bo'lish kerak menda. Qadriga yetmaydi. Qadri yo'q bu narsani. Bo'lgan sari bu narsani qadri, ya'ni boriga shukr qilish yo'qda. Bu gapingiz to'g'ri. Yo'g'iga fokus qaralgan va yo'q bo'lgani uchun men baxtsizman degan holatda. Aslida undagi bor narsa o'zi katta bir baxt. Juda katta baxt. Ko'rib turgani, shu gapni menga aytib turgani, oldimgacha oyog'ida yurib kelgani, zaboni borligi, tafakkuri borligi, yurak urib turgani, jigar o'zining faoliyatini qilyapti, buyrak o'zining faoliyatini qilyapti. Nimaga bu biz uchun normal holat? Nimaga dolzim bo'lish kerak bu narsa? Nega bir kunda bizning qonimiz necha litr qon aylanadi tanamizda? Nega suvimiz 70% suvimiz turibdi? Rus tilida обезвоживание, ya'ni suvsizlansa biz qanaqa holatga tushamiz? Shokovi holatga tushamiz. Nega unaqa narsaga e'tibor qaratmaymiz-da, yo'g'iga qaratamiz? Bitta narsa aytib ketmoqchiman shu o'rinda. Kuni 2 litr suv ichish kerak, men oldin amal qilmasdim-da. Lekin bir marta buyrak doktoriga borganingizdan keyin buyragingizda tosh yig'ilsa, keyingi safar 5 litr suvni ham ichib yorar ekansiz. Xuddi shunaqa. Har kuni 5 litr suvni olib ichib yurasiz. Boshqa o'sha joyga bormaslik uchun. Shuchi mana aytasiz-ku, ayollar ham, erkaklar ham o'sha o'tib ketgandan keyin xatoni qilib olib, keyin qadriga yetadi. Biz 3ta narsani qadriga kech yetamiz. Vaqtni qadriga o'tib ketgandan keyin yetamiz, sog'liqni qadriga o'tib ketgandan keyin yetamiz, umrni qadriga ham. Umrimiz o'tib ketgandan keyin 60 yoshga chiqqanda. Oyoq o'sha payt bo'lgandami, hozir bu xatoni qilmagan bo'lardi. Oddiq kuni oilam bilan vaqtim o'tkazardim, shanba kuni bolalarim bilan o'tkazardim degan. Zo'r juda yo'lga qo'yibsiz, shuni men qoyil qoldim. Hammaga tavsiya qilish kerak. Bu juda zo'r qadriyat. Bolalar bu narsaga o'rgandi, eng qiziq atrofingizdagilar ham o'rganadi. Menda masalan uchrashuvlar bo'lsa, hamma biladi. Shanba kuni olpaga tegmaymiz, oila kuni. Shanba yakshanba kuni tegmaymiz, oila kuni. Boshqa kuni bo'lsa bo'ladi, bu kunga tegmaymiz. Televizorda ko'rsatuv bor ekan-da, zo'r ko'rsatuv. Bolalar ham chiqing deyapti. Ular ham faqat shu oddiq kuniga, men aytdim, opa xafa bo'lmang. Boshqa любой kuni xohlasangiz mayli bir kun kechqurundan ham voz kechaman deb, sababi men shu 8 gacha uyga yetib boraman deb o'zimga so'z berganman. Bolalarim uxlamasdan oldin borib, men 4ta farzandim bor. Chet elda o'qisa ham o'shanga nimadir yozib qo'yaman borganimni, chunki vaqtimni ko'p qo'yganman 8 dan 9 gacha 15 minutdan 4ta farzandga. Chunki otaman-da endi baribir har doim. Anvar aka. Turib ketaman hozir. 5 minut nima bo'ladi? Yo, har kuni uchun minimumda, chunki ba'zi bir paytda masalan uchrashuvlar bo'lib qoladi, italiyalik kelib qoladi. Lekin oldingi umrimga ili boshqa o'rtoqlarim, atrofimga qarasam, boshqa standart erkak, o'zbek erkagiga solishtirsam, men ulardan 100 barobar ko'p bolalarga vaqt ajratar ekam. Men o'zim o'rtog'im menga savol berdi. Unda bitta farzandi bor, aytadiki, "Men seni kuzatib charchab ketaman" dedi. Nima desam, to'q qarayman bolalarimga. Yo'qdasan, yo'qdasan bolalaringga vaqting ajratgan. Men shu bitta bolamni bolalar plashetkasiga olib bormay, yuragim siqilib ketadi. Bir soat olib uyga borib qo'ymadi, ketma, ishlar bilan ketaman dedi. Mana mana shu eng katta xato, bola bilan vaqt o'tkazish zerikish deb o'ylaymiz. Bu katta investitsiya-ku. Mehr ayniqsa asl investitsiya. Siz mehr berasiz, ertaga mehr olasiz. Ertaga bolam baxtsiz ekan, uni baxtsiz qilyapti deb yurmaysiz. Bol yuragingiz menga ming xotirjam. Biz tafakkur degan kanal ochdik-da. Shu odamlarga bolani tarbiyalashda prosta praktik yo'llarni o'rgatamiz deb. O'sha Turkiyadagi boy professorning gaplarini bizani xalqimiz tilida tushuntirib bering. O'zim hayotimda ham qo'llaganman. Mana katta farzandlarim bilan munosabatim endi-endi tiklandi. Sabab ularga nol vaqt ajratganman. Oddiq kuni ham hatto ajratmaganman-da yoshligida. O'tib ketgan ularni. To 13 yoshga kelib, balog'atga yetib, men bilan urushgandan keyin qarasam problema paydo qilib qo'yibman. Ya'ni men bola emas, o'zimga dushman yetishtirib qo'yibman deb tushundim. Bu meni bolam emas o'zi. Bu oyisini tan oladi, dodasi buvisini tan oladi. Men uyda hech kim emasman. Ko'chadagi bitta o'qituvchi yoki bitta begonadek bo'lib qolganingizdan keyin bu yomon ta'sir qilgan.
Keyin uchinchi o'g'limni o'sha chaqaloq tug'ilganidan, hatto tug'ilmasidan boshladim. Shu ona qornidaligida unga nima qilish kerak? Borib, u eslayman, kitoblarimni ochaman, yozib olgan gaplarimni o'shalarni gapiraman, shu Qur'on eshitirish kerakmi? Yoki masalan gaplashish kerak. Chaqaloq 40-chi kundan keyin bilasiz, masalan, u gaplashish kerak u bilan. Doim gaplashardim va shu katta foyda bergan. Shu 3-chi va hozir men 4-chi farzandim bor, u 100% turganida ham oy emas. Adam kalla deb uyg'onadi. Adajon deb uyg'onadi, mani qidiradi sirasi. 4 yosh, oysin jahli chiqadi. Ne bu sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Men buni dunyoga keltirganman-ku deb. Keyin yana bitta erkakligi sekret, farzand tug'ilganda uni o'sha masalan iloji bo'lsa shu ayoli bilan birga borib, shu joyda kutib o'tirish kerak va ilk tug'ilganda olib bag'riga bosish kerak ekan erkak kishi. Bu narsa u yurak tarafiga ayniqsa menga endi bir o'rgatishgan edi. Shunda yuragimga bosganman shu 3-chi va 4-chi farzandim. O'sha taftini hali ham his qilasizmi? Birinchidan uni his qilaman, hidi bo'ladi-yu chaqalon. Hech shu hidni his qilmagan edim 3-chi farzandimni 4-chisida. Juda bir jannat hidi degani shunda bo'lar ekan. O'zi erkaklar mushk hidi keladi. Mushk hidi. Lekin uni o'sha banisidan chiqqandan keyin o'tib ketib bo'ladi-da. O'sha onda bu ko'rish kerak. Qadimda bilasiz, tug'ruxonalar bo'lmagan, odamlar uyida doya kelib qilgan va chiqqandan keyin birinchi oilani kot raisiga berishgan. Oila raisi u eng bilimli, dono inson va o'sha inson masalan xurmoni chaynab, o'sha so'ligini bolaga berib qo'ygan. Nega? O'tda shu mikrob kerak, chunki bu oilada yashaydi-ku. Shu mikro bakteriyalar bunga bolaga o'tsin. Bu kak vaksina. Aslida bu ham bu irsiyatni o'tkazish bu ham. Chunki so'la ko'rib qolgan ekan. Genni o'tkazish, birinchidan, ikkinchidan bakteriyalarni ham o'tkazish, chunki bu bola endi shu oilaga, mikroblarga, bakteriyalarga moslashadi va bolada immunitet paydo bo'ladi. Shu insonlarga nisbatan endi dunyoga keldi-yu. Va shu sunnat amali bo'lsa ham bizani o'zbeklarning qadriyati va otasiga berilar ekan. O'g'lim bolangni qadri bag'ringa bosib qo'ygin deb yuragingizga bosib bir pas ushlab turishingiz kerak. U agar rostdan yaxshi ko'rsangiz, o'sha jannat hidi keladi, mushk hidi keladi bolada. Bir hilla bir mehr bersangiz, u chiqib ketmas ekan. Mana shu 14 yosh bo'ldi, 3-chi farzandim. Xudoga shukr qilaman. Bir marta ham shu farzandimni urushmaganman. Baqirish, so'kish yo'qda tursin, qo'l ko'tarish yo'qda tursin, bir marta ham urushmaganman. Unga ham mana mehrim boshqacha. Boyigan u bag'riga bosgan uchun uni ham mehri boshqacha. Menga kak adasida emas, ham onasida ham deb qaraydi. Chunki ko'pchilik erkaklar baribir bolaga munchalik mehr bermaydi. Bolaga unchalik ya'ni biz nima bola deganda bo'ldi, o'sha merosxo'r deb qaraymiz. O'g'il tug'ilsa, qiz tug'ilsa bo'ldi 18 yosh, 4 yosh, 20 yosh uzatib olaman bo'ldi, ketadi. Kiyintirib qo'ysam, kiyintirib qo'ysam, kiyintirib qo'ysam bo'ldi, mana vaziyat. Qornini to'yg'izib, o'qishga, yaxshi o'qishga joylab qo'yib, zo'r kiyintirib, sharoitini qilib bersangiz bo'ldi. Hattoki bilasizmi, bolamni yaqinda mana bir mediga chiqqandan keyin shopirga berdim, olib borib kelsin deb. Bir yilcha uje farzandlarim bilan uzoqlashish paydo bo'ldi. Chunki mani eng zo'r vaqtim ular bilan mashinada ketish. Juda qiziq bo'ladi. Xolasi masalan birorta bir yaxshi mavzularni gaplashib ketamiz. Yoki masalan qiziq temalarni gaplashib, maktabda nima bo'ldi, savol-javob ham o'tadi, yarim soatlik yo'ldi. Tem bo'lib probkada bo'lasizmi? Vashima zerkib ketganda ko'ra. Ertalabki probka. Mazza. Ko'pchilik ayollar farzandim meni eshitmayapti dedi yoki farzand bilan kelishmovchilik bo'ladi yoki injiq dedi, gapga kirmaydi, quloqsiz dedi. Lekin bittada buni javobi. U siz. U siz aksiz. Lekin mana o'sha tafakkurda biz ko'rdikki, xalqga biz odamlarga mana farzandingizga mamnun qiling, mamnun qiling desek, yo Anvar aka zo'r ekan deb ko'pchilik ayollarda tafakkur bizning kanalimiz deb 70%. Yo'q, shuni bolamni sizga olib borib bersam, qilib bersiz bo'lmaydimi deydi. Chunki dangasalik bor. Dangasalik bor. Dangasa bizga qulay, kimdir farzandimizni tarbiya qilib bersa qulay. Qanaqadir kursga bersak, kimdirga berib qo'ysak, u tarbiya qilib bersa qulay. Qo'pol qilmaydi-ku, dangasalik. Bu yerda bolasinichi qulay qilib berishini xohlayapti. Unga mos bo'lish kerak. Unga mos bo'lish kerak. Nima uchun biz jahlimiz chiqadi? Chunki biz aytganimizni qilmaydi. Biz aytganimizni qilish kerak. U noto'g'ri-ku. Allohni aytgani qani? U Alloh qanaqa uni yaratdi? Asliyatini qanaqa yaratdi? Qobiliyatlar bilan yaratdi-ku, imkoniyatlar bilan yaratdi-ku. Lekin u biz aytgandek bo'lmadimi? Bolam quloqsiz. To'g'ri. Bolam injiq. Bolam unday qilyapti, bunday qilyapti. Nega biz aytganimiz bo'lish kerak? Nega vaziyatga biz hukmron bo'lyapmiz? Bola o'zi aslida tarbiyaga muhtoj emas. O'zi tabiatan sof fitratda tug'iladi. Pok tug'iladi. Lekin biz o'zimizni tushunchamiz bilan ularga tarbiya berib boshlaymiz va o'zimiz namunamiz bilan oddiy misol men farzandlarimga bir-birini sizlashni o'rgatganman. Kattasi kichkinagini, kichigi o'zaro bir-birini sizlashadi. Keyin nimadir bir-biringdan so'rsang, iltimos qilib olgan, hech qachon qo'ldan tortib olmagan, iltimos qilib olgan. Shunaqa deb o'rgatganman. Bir kun dadasi pultni qidirib qoldi.
futbol boshlanish kerak, shoshapti. Pult qan, qidirdim. Oy, burchakda Xadicha bo'lib pultni telefon o'ynab o'tirgan ekan. Yugur bordim qani. Hayotim yugur bordim da tezroq dadasiga yetkazish uchun qo'ldan shuni oldim da yugur bordim dadasiga berdim. Sam sekin keldi Xadicha bo'lib ham og'ir bosma sekin keldi. Ayajon, siz hozir mendan pultni tortib olib ketdingiz dedi. A siz Xadicha bo'lib asal qizim pultni bering iltimos desiz men o'zim olib berardim dedi. Ma shunaqa uyaldim. To'g'ri qizim kechirasan dedim. Haqiqatan hozir shuni noto'g'ri qildim. A siz menga aytgansiz-ku, pожалуйста deb olish kerak deb. O'zingiz qilmadingiz. Bo'ldi. U menga shunday aksini ko'rsatdi. Uyaldim, shunaqa uyaldim, unaqa uyalmadim. Uzrim ham so'radim, desam, kechirasan qizim, shunaqa qilam. Mayli, kechirdim dedi ham. Hali yana kechirib ham qo'yibdi-da. G'oliblik hissi bor. Shunaqa, ya'ni farzandni tarbiyalashdan oldin biz meni fikrim biz birinchi navbatda o'zimizni isloq qilishimiz kerak. O'zimizni tarbiya qilishimiz kerak. Dangasalikni yo'qotish ham kerak-da. Mana hozir shu erishyapti. Mas'uliyatni bo'yinga olish kerak-da endi. Erishgan yutuqlaringizda shu dangasalikning roli qanaqa bo'lgan mana sizlarda menga juda qiziqdi. Men aytaymi? Dangasalik menga zo'r yordam beradi. Yordam beradi. Siz ham dangasa insonsiz. Tabiatan dangasa. O'zi giperaktiv odamman, kam uxlayman, kam yeyman. Lekin dangasalik qanaqa ma'noda? Oson yo'lini topishni yaxshi ko'raman. Shu o'zi olimlar, ixtirochilar kimlar? Dangasalardan kelib chiqqan-ku ixtirochilar. Kurslarimda ham aytaman, siz eng dangasa spikerni qo'liga tushdingiz deyman. Men faqat oson yo'lini o'rgataman, bajarish sizlardan deyman. Yaxshi ko'raman men dangasalikni. Keyin qarang, dangasalikni yana bir tomoni bor-da. Dangasalik so'zi shaxsan men uchun yo'q tushuncha. To'g'ri, dangasalik ortida xohlamayman degan tushuncha bor. Va o'shanda aytaman, nima uchun xohlamayapman? Savolni to'g'ri beraman o'zimga. Xo'p, farzand tarbiyasida ham deylik, plashatkaga olib borish menga yoqmaydi deylik, ha? Xohlamayman. Bu dangasalikka kiradimi, xohlamaymanga kiradimi? Xohlamaymanga kirsa, xo'p, nima uchun xohlamaysan? Chunki men deylik, boshqa bir bolam bilan bo'ladigan protsedurada ko'proq mazza qilishim mumkin. Tanganing ikkinchi tomonini ko'ryapmiz-da bu yerda. Demak, u bilan tam suv o'ynash, loy o'ynash yoki bir boshqa bir jarayonlar ko'proq yoqadi. Shuning uchun uni detskiy plashatkaga solishtirsa, men ona sifatida detskiy plashatkaga obora olmayapman-da, dangasaman deb hisoblayapman jamiyatni ko'zida. Ko'chaga olib chiqib o'ynatmayapman, deylik men uyda un bilan ko'proq mazza qilaman. Balkim kulolchilik narsasini yasattir. Balkim qaychida maydalab uzib yasab shu unga ham menga ham yo'q. Mazza qilasiz. Shunaqa. Rostdan men bolamni kam olib boraman plashatkaga. Zo'r ideya berdingiz. Lekin uyda mazza qilishni bilamiz. O'z bekorga taklif qilmayman sizlarni. Hozir men ham nimadir kashf qildim-da. Zo'r gap gapirdingiz. Haqiqatda mana men o'zimda to'g'irlashib boshladim. Demak, bolamni bozorga, ishxonaga ko'proq olib boraman endi. Ha, mana. Zerkaman-da. Zo'r. Bola ishxonaga mana hozir sizga videosini qo'yib beraman. Ishxonaga borgim keldi-da. Nega? Chunki bola ishxonada siz bilan ko'proq mazza qiladi. To'g'ri. Siz qisqa unga desk qo'shayotgandan ko'ra siz bilan bo'lish qiziqroq. Bog'chaga bormasak bo'lmaydi, bolajon. Bog'chaga bormayman. Ishga borgim kelyapti. Ko'rdingiz? Nimaga? Bola ishxonada ona bilan bo'lgan hodisa holatda ham unga ko'proq e'tibor beraman. Ovqatingni ye deymi? Suvni ichir deylami? Uxlash vaqtini ich. A bog'chada ishim yo'q-da. Menga nima bo'ldi? Ha, uni vazifasini bajaradiganlar bor. Bog'chapalarning vaqti u vaqti. A uyda biz absolyutno mazza qilamiz. 12 birgacha bo'lsa ham mazza qilamiz. Qachon mazza qilish to'xtaydi? Qachon u bilan mazza qilishim tugaganida uni uxlataman. Bola ham chunki ona bilan bog'liq bitta-ku kindik. Siz his qilishni tugatganingizda u ham chindan charchagan bo'ladi. E uxlaymiz. Dangasalikni orqasida xohlamayman va nima uchun xohlamayman degan savolga javob bersak, asli u dangasalik yo'q narsaligini, o'zimizga qarshi kelayotganimiz, o'zimizga isyon qilayotganimizni tushunamiz. Odamlarni ko'ziga rol o'ynayotganimizni tushunamiz va to'g'ri yo'lni topib beradi. Ya'ni xohlamagan narsani boshqa xohlayotgan to'g'ri narsaga aylantirish kerak. Shunaqa.
Kim bolaga xohlamayman. Mana shunaqa narsalarni ko'proq yo'qtasmi deyman-da. Tajriba. Mana bola ertalab aytibdi. Kiyimini tez ki, chiqib ketamiz ko'chaga. Yo'q deydi. Absolutno yo'q deydi. Nimaga? Chunki xohlamayapti. Dangasalik emas. U kiyinishga erinayotganidan emas. U xohlamayapti. Siz xohlamayotgan odamga xohlash uchun nima qilasiz? Yo'q majburlaysiz, yo'q qiziqtirasiz. Xohis. U xohlayotgan narsani bersiz, to'g'ri. Sizni xohishingiz bajaradi. To'g'ri. Aytaman, bo'ldi, tez kiyinib chiqing, keyin chips beraman. Xo'p, chuv etib ketdi-da, kiyimini almashtirib chiqdi oldimga, chipsini berdim. Ya'ni balans bo'lish kerak. U xohlamayotgan narsada sizni xohishingiz bormi? Demak, unga ham xohish berishingiz kerak. Shunda, deyman, farzand va ona o'rtasida balans yaxshilanadi. Bola ongi zo'r, eng zo'r ongda. Bola ongi eng zo'r, jannat ongida. U xohlamayaptimi, xohlamayman deb. Biz hozirda deya olmaymiz-ku, bizda andisha bor. Hozir Anvar aka men xohlamayman intervyuda deb ayta olmayman ku, andisha bor. Uyalamiz bir-birimizni. Yo, endi lekin so'yib qoldiyaptilar. Lekin balans bor-ku, lalepa, balans bor. Balans bor. Bir bermoqchilar. Ya'ni bola xohlamayapman dedim, u bu insonga bu narsa yoqadimi, yo'q, buni xafa qilaman deb o'ylamaydi. Maqsadi xafa qilish ham bo'lmaydi. U shunchaki qalbini eshitadi. Xohlamayaptimi? Bo'ldi, men bu narsani xohlamayapman. Biz uni podjarga qilmaymiz-da, ya'ni qo'llab-quvvatlamaymiz. Xohlaysan, xohlamasang ham qilasan. To'g'ri, majburiy. Ana o'sha yerda sinadi. Chunki odamlar bor. Odamlar nima deydi? Yoki salomlashish oddiy, bola salom bermasa, salom ber. Salom ber, kattalarga salom ber. Xo'p, u salom bermagan atay betarbiyalik uchun emas, salom bermasa uni xafa qilish uchun emas. Shunchaki shu holatda uni ruhiyati bu narsani prosta shunchaki xohlamayapti. Uyalyapti yoki? Yoki uyalyapti yoki boshqa qilyapti. Keyin nima dedi yonimizdagi? Tarbiya bermagan ekansiz, bizni fikrimiz shunga ketyapti. Hozir mani bolam Anvar akaga salom bermasa, tarbiyasiz ekan bolasi degan fikrga kelmasligi uchun biz buni majburlaymiz. Lekin bunga sekin-sekin uyda tushuntiramiz, kattalar bor joyda salom berishga. Bu ya'ni madaniyat, tarbiyani o'rgatasiz, lekin majburlash kerak emas. U baribir ham salom beradi ertaga. O'shani berdirishi zo'r yo'li bor ekan, men o'zim tajriba qilib ko'rdim. Magazinga bolangizni 3 oyga ishga bersangiz, sotuvchilikka. Endi u kattaroq bo'lgan, lekin biz 2 yoshli boladan sotib so'raymiz. 13 yoshda. Yo, endi u noto'g'ri-ku, 2 yoshli bola hali uni poshsho qilib boshiga ko'tarib yurishingiz kerak-ku. Davraga kirdim, qani salom ber, opalarga, kattalarga salom ber. Salom bermasa berasan, ber, bermaguningcha qo'ymaydi. U tushunmayapti, u uni tushunmaydi, qabul qilmasan xohlamayapti. Nima kerak deydi menga bola? Faqat nasilani ko'radi. Unga bo'lgan tajovuzni ko'radi. Uni qiniq bolada qo'rquv ham yo'q-da. Projekt tushib ketasan, so'ngi qaramay ketaveradi. Jannat ongida, ongi nihoyatda toza bo'ladi. Qo'rquv, xafa qilish, xafachilik, qanaqadir tushunchalar undan butunlay yot bo'ladi. Biz ularga ekamiz bu narsani. Ya'ni psixogenetikada ham bor bo'lishi kerak deb o'ylayman, yana bilmadim. Har bitta odamni ichida bolasi bor deb bizga o'sha professor o'rgatganlar. Men shundan keyin o'rganib olib, любой odamni bolasini topib olsang, o'sha bola bilan gaplashgan, u sari ham aytganing qiladi derdilar. Xuddi shunday. Eng mazasi shu. Men shu narsani o'rganib olgandan keyin любой odam bilan munosabatimni to'g'rilab olishga o'rgangan. Uni ichidagi bolasi nima deb gapiradi? Bu mana har bitta odamning hayotida nechidir yoshida katta bir travma qolgan bo'ladi. Ba'zi bir odamlarda 4 yoshida, 10 yoshida ikkita ham bo'lib qoladi, uchta ham. Mana unaqa odamlarcha litsemer bo'ladi. Ana o'zini har xil tutadi, maskalari ko'p bo'ladi. Qanchalik nosog'lom sharoitda yashasa bola, ili qiz, u yosh katta bo'lganda ko'p travma qolganligi uchun vaziyatlardan chiqib ketishdan ko'p maskalan kiyib oladi. Uni ichida nima xohlayotganini hech qachon topa olmaysiz. Mana ham xiyonatkor erkak, xiyonatkor ayollarda ham shu narsani ko'p ko'rishgan. Keyin biznesda ham mashinnikilarda, xulatadigan insonlarda ko'p shu narsa kuzatiladi. Yoshligida nosog'lom sharoitda o'sgan ili uyi yaxshi bo'lsa hamchi qo'shnisi unga yomonlik qilgan bo'ladi. Qo'shnisi psixologik travma bergan bo'ladi. Mana o'zimda bo'lgan yoshligimda, 4-5 yoshligimda yon qo'shnimiz chaqirib, mana mana shu yerdan ajinalar chiqadi deb meni gapirib qo'rqitgan. Uyda uxlay olmaganman bir 3-4 kun, bir hafta yig'ilib. Keyin odam olib, o'sha doktorga olib borib, psixoterapevt uni payt psixolog bo'lmasdi, bilan gaplashtirib, o'zlari ham gaplashib, tushuntirib o'zlar kirib olganlar oxirida o'sha yerga-da, qorong'ida. Mana o'g'lim, men o'tiribman, qara, jinda yo'q bu yerda, drakon yo'q. Qara, kibrga o'tiramiz. Ada qo'rquvini yo'qotadi-yu, otam bordi, bag'rlariga kirib olib, o'sha qo'rqgan joyimda birga o'tirdim. Yo'qmi deb olmadim, nomda o'shab ko'rib olmadim. Qarab,
Rostdan ham yo'q ekan. Bu yerda ajinalar yo'qmi? Ajinalar yo'q. Ko'rdingmi o'g'lim, mana men o'tirma, qo'rqma, men qayda boraman ajinalar deyotdilar. Birga o'tirdik va travma ketdi. Keyin qaytib bordik psixoterapevtga. Ko'rdilar ularda, bo'ldi, qanaqa tusatdingiz deyotdilar. Rus ayol edi. Mana shunaqa qildim dedilar, zo'r qibsiz. A meni o'rgat gaplarim ta'sir qilmadimi? Men ruscha bilmasdim. Rusya için turda çünmedimdi. Korkuyu ki korkuyu korkuyu şundan payda bolada da uzun. Ben hemen bugün kunduz psikolojiye müracaat kıyan yollarım kopya için ben korkada. Yani geç başlaştan korkada. Bu nasıl bıdık kırıştan korkada yok. Turmuş ki çıkıştan korkada yok. Fardantlı bolıştan korkada. Hemen bu bolalık travma gibi başlaştan korkada. Tosuyla bu kadar. İşte bolalığı ya kayıtıp durup uşan doğrulaş. Endi onu anu anaka udarne. Tuçkele var. Nervge doğrulaş orkaligin organdan. Keyin boshqacha fizioterapevt yo'llarini o'rganib, keyin o'zim uchun unaqa narsamni yengish uchun emas, bor bo'lsa deb borurdim, chunki psixologga bordim rasa. Mana to'liq kashf qilib bermadi. Men o'zimni topmoqchi bo'ldim, ya'ni biznesim bor, pulim ham bor, uje millioner bo'ldim. Yangilik xohladingiz. Ha, zerikdim. Puldan ham zerikdim, uje odamlar ham aldashi, mashinniklar, klientlar, nasiyali biznes joyizga tegib ketadi-da. Biz endi erkak kishi bari ko'proq narsa xohlayverasiz, yana hammadan oshib ketishingiz kelaveradi. Keyin shu oshib ketishni ham to'xtatdi. Shu odam bilan raqobatchilikda oxiri menga qarat, qarasam bolalaring uje uzoqlashib ketyapti. Qara ayoling bilan uje vabshe beganalik bo'lib qolgansan, uyga kechasi borasan, azonda chiqib ketasan. Sen uyinda o'tkazayotgan vaqtingda mazza qilmayapsan deydi. Sen gapda mazza qilsan, sen restoraningda mazza qilsan, futbol o'ynayotganingda o'rtoqlaring bilan mazza, lekin oilada sanda maza yok, yani xohlamayapsan, zerik olsa. Demek mana shu travmalar, muammolaring bor, shuni davolaymiz. Oddiy shahal bor-ku, tosh, yaxshi toshdan ustida issiq bo'lish kerak faqat yurish. Bu ham davolar ekan. Chunki mayda tochkalaringiz. Eng ko'p nervna tochkalar aynasi oyoq tagida. Xitoylar asosan shuni davolaydi-ku. U bilan dori. U mana bittasi, ikkinchisi tasbih bor-ku. Oddiy mana buddistlar ham tasbih o'rganadi. Yahudiylar ham, katoliklar ham, butun dunyo. Nima uchun bu tayyor davolash o'zingizni travmalaringizni yengish. Barmoq ko'nchiklarda. Barmoq ko'nchik. Faqat endi o'sha voqeani o'sha eslash, keyin nima gaplarni gapirish joylari bor. Ritual shuni qilinsa, butun qo'rquvni yengib tashlasa bo'lar ekan. Zo'r. Lekin bizda shuni hali o'rgatgan psixolog hech kim ko'rmadi. Menimcha o'zi ulgurmayapti ham. Mana siz ham boy aytganimdek o'zi ishingiz tiqilib yotibdi, o'chirib necha oyga oldindan yozilish kerak sizga o'chiratga? Yo'q, men o'zim emas, masalan. 3 oy. Voy bu. Men o'zim 3 oyda yetib keldim. A, siz ham uch yozilibmi? A, mana bu yerda tekinga bor gaplashib olardingiz. Olmaqtinda hozir juda katta jarayonda. Notiqlikdan boshqa kursingiz ham bor? Saodatli xonalar degan kursim bor. U mavzusi nima? O'smirlarga atalgan kurslar bor. İhtiyacım bo'lmagan uchun olmaganman. Zo'r. O'smirlarga ham o'zimki qizimdan kelib chiqib qilganman bu narsani, chunki qizim uni xohlayman hunarli bo'lishni, uni xohlayman o'zi tushunishini, uni xohlayman psixolog bilan ishlashni, uni xohlayman vokalni ham yoki aktyorlikni ham tushunishni, ya'ni har sohada rivojlanishni xohlaymanmi, oshxonada ham rivojlanishni xohlaymanmi? Shundan kelib chiqqan holda men uddalayman degan kurs qilganman. Ya'ni u kursda kimlar bor edi? Notiqlagan bor edi, psixolog bor edi, vokal mutaxassisi bor edi, aktyorlik mahorati bor edi, oshxona bor edi, raqs bor edi. Keyin ginekolog vrach bor edi, endokrinolog vrach bor edi. Chunki ayniqsa mana shu yoshlarda qizlarga bizda juda ham endi juda ham kuchli uyat bilan katta qilinadi-yu qizlar. Ona va qiz o'rtasida juda katta parda bo'ladi. O'sha o'smirlik yoshdagi bo'ladigan gormonal o'zgarishlarni onalar o'z farzandlariga tushuntira olmaydi va buni oqibatida juda ko'p qizlar juda qattiq depressiyaga tushib qolishadi, tushkun holatga tushib qolishadi va o'ziga ishonch butunlay yo'qolib qoladi. Bu kursdan maqsad ham aynan mutaxassis chaqirib kim bilasizmi, farzandlar shunaqa. Onani aytgandan ko'ra o'qituvchi aytsa, uniki to'g'ri deb biladi. 100% to'g'ri deydi. Biz mana shu dars davomida kola, fanta yoki chipslar noto'g'ri ovqatlanish turi ekanligini, mumkin emasligini aytganimizdan keyin uyiga borib, ayajon endi kola ichmayman debdi. Telefon qilib onalar, Lolaxon har kuni aytaman bu gapni. Bir og'iz gapingizga ichmayapti, bo'ldi, ichmay qo'ydi, to'xtab qo'ydi. Endi farzandlar shunaqa qabul qilishadi. O'smirlar bilan qiyinni chiqish. Juda ham, juda ham. Yo'q, qarang, bitta o'smir bilan qiyin, ikkita o'smir bilan qiyin, bir gala o'smir o'tsa, vobshe qiyin. Lola, nimaga olib kelgandilar rassomchilikka? O'sha kursdagi hamma ishtirok uchun, hamma qizlar qani ko'rsatdim mahoratini degan o'tiradi. Yonib, kuyib mana xohlagan ranglarni ishlatinglar. Maksimal emotsiyani chiqarishlar kerak. Chiroyli chizishga umuman harakat qilmanglar deb tushuntirib yotdim. Bittasi man vobshe chizgim kelmayapti dedi.
O'smirlar, o'shanda umrimdagi birinchi va oxirgi marta qiyin dars o'tganman. Birinchi 50 yoshlik, 70 yoshlik ayolga ham dars o'tib qiynalmaganman. Chunki ular qayerga kelayotganini bilgan o'smirlar bizni tanimaydi. Hammasi nima savol berganmi? Kim onasi majburladi? Hammasi qo'l ko'targan. Hech kim xohlab kelmagan. Kursizga ota-ona olib kelib qo'ygan. Ota-ona olib kelib qo'ygan. Tarbiyalab berishingiz kerak. Kim aytadi, "Men o'smirman, qiynalyapman" deb kim keladi? Hammasi kelgan. Men shuni 25 o'smir turibdi, men kirib keldim. O'zi odatda notiqlik darsi, birinchi darsi boshlansa kirib kelishim, ayollar qarsak chap qursa, "Lola xon, Lola jon" desa, shuni hozir "Assalomu alaykum" deb kirib kelsam, "Assalomu alaykum" bo'ldi-yu. Shuni kirdim. Emotsiyasi tushib ketdi u yerda. Sekundda miyam ishlab, nima qilib qo'ydim? Nima boshlab qo'ydim? Nima deyman hozir? Gapiring, gapni tang. Yo'q, bu gap hozir yemaydi. Qizlar, xush kelibsizlar yoki boshqa, sizlar zo'rsiz, yaxshi keldingiz degan gaplar u yerda o'tmaydi. Shunaqa nima qaradim? Hozir kelaman, yur chiqib ketdim. Chiqib turibman. Nima qilib qo'yding, Lola, hozir nima deysan? Qaysi gap bilan boshlaysan? Nima qilasan? Keyin o'zimni to'xtatib bosib kirib, keyin ularning darajasiga tushdim. Yosh bola bo'lsa. Bilasizmi? Menga shunaqa yoqmasdi o'qituvchilar. Onam haqida majburlab o'rsa shunaqa yoqmagan. Jahlim chiqib o'tdi. Ataylar jahliga tegardingiz. Deyshapti. Sekin uyg'ona boshladi. Keyinchi o'zi ichma shunaqa kurslarga, mana shunaqa. Endi biz to'garaklarga bo'lar biz paytimiz. To'garaklargacha ukimga qaramaslik uchun qochib ketardim. Ha, mana ukimga qaramaslik uchun keldi deyapti. Uni darajasiga tushdim. O'smir bo'ldim. O'smirdek gapirdim. Ular keyin sekin ishona boshladi. Kim va'da berdi? Nuqtasiga tegdingiz. Og'rig'ini ushadim. Kim aytdim? Bu yerda bo'lgan gapinglarni va'da beraman, onalar bilmaydi. 100% va'da beraman va va'dam bajardim. Onalar qaysidir chunki dars davomida 8-chi darsimiz aynan onalar bilan edi. Bittasi kelib, "Mani qizim lider bo'lishga lider qilib bering." U qizda liderlik qobiliyati yo'q. Zakazga. Zakazga qola yetishtiramiz. Unaqa qobiliyat yo'q. Bir ayol kelyapti, "Rahmat, men 5 yoshimda bolam yo'qotib qo'yganmiz. Menga bolamni topib berdingiz. Qaytarib berdingiz." Bola ona bilan muloqotga kirishyapti. Chunki bolaga tushuntirilyapti, ona aslida gapirayotganda bu narsani bilmayapti, sizlarga yaxshilik istayotgan. Faqat uni gapirish yo'nalishini to'g'ri topib oldim. Natija alhamdulillah zo'rga zo'r bo'ldi, xudoga shukr. O'zi o'sha ota-onalarni tarbiyalash kerak edi. Aka ota-onalarni chaqirdim. Ota-onalar bilan psixolog bilan suhbat olib bordi. Hammas tirjayib kelgan onalar hammas yig'lab ketishdi. Onalar faqat o'zidaligini ko'rdi. Hammas yig'lab ketishdi. Qizidan, bolasidan talab qilayotgan onalar aslida o'zi erisha olmagan narsani bolasidan talab qiladi. O'zini amalga oshmagan orzusini, o'zini armonini bolasidan amalga oshirishni xohlaydi. Chunki qizlar munosabatda bo'lyapman, uni yo'nalishi boshqa, uni xohishi boshqa, uni ijodkorligi kuchli, lekin ona uni vrach qilmoqchi. Shifokor bo'lasan. Chunki oqilat kiyish orzusi bo'lgan. Chunki o'zi oqilat kiyishni orzu qilgan. O'zi olimpiadada yuta olmagan ota bolasini har doim olimpiadada yutishini xohlaydi. Mana mana sportda natijaga erishmoqchi bo'lganman deb orzuim bo'lgan. Hech shuni iloji bo'lmagan, chunki yo sport yo o'qishda o'qish bilasiz, o'qishib ketgan. Sportga vaqt ajratsangiz, o'qishda yutuqqa erisha olmaysiz. O'qishga ketib qolib ketgan sportim. Shu bolalarim 5 yoshga to'lishi bilan hammasini olib borib karatiga beraman. Tepada uradi. "Ada, bormayman" deydi, suzishga olib boraman. Unda ham qochib ketadi, "Bormayman" deydi. Oxiri kelgan bo'pti, bolalarim nima yoqyapti desam, "Menga vaqti sport yoqmayapti" dedi. "Bo'ldi, nima yoqyapti? Rasm chizgim kelyapti." "Yur, bo'ldi rasmga." O'zini xohishidan kelib chiqib turib qilsangiz, chunki bar befoyda. Qancha majburlamang, siz uchun qiladi. Aki nima bo'ladi? Bola bajara olmaganiki, "Mani bolam qo'ldan kelmayapti. Anoni bolasi qila olyapti, meniki qila olmayapti." Yana solishtiryapsiz, yana xato. Bola o'ziga ham solishtiradi. Solishtiryapsiz, xato siz ham. Travma ketdi. Ikkigin sotay deysiz yoki kimdir deydi, ketdi bo'ldi, bolam obrosi ham qobiliyati yopildi bu aytganlaridagi. Yopilmadi, sinib, parcha-parcha qilib qaytib kelmaydi. Jamoada ko'radi. Ko'radi-da, qobiliyati bor odamni ko'radi-da, o'zini solishtiradi. Nimaga bu natijada emasman degandan keyin o'ziga ishonch pastlaydi va o'zini qobiliyatini ham shunchaki yo'q qilaveradi. Mana mana shu narsani birinchi o'zi farzandimda sinadim-da, motivatsiya berib, sinfida ikkinchi o'rinda, "Nima qilsam ham" deydi, "Men bundan oshib keta olmayapman" deydi. Jahli chiqyapti-da, u ana nima bor menda o'tib qoldi. Sizdagi bor narsa unda ham bor. Unda ham bor-da, ambitsiya. Birinchi o'rin bo'lmasa qiziq emas bo'ldi. Yo'q, bir yo'q chiqaysiz. Ha, yo'q, bir yo'q chiqaysizlar. Keyin aytdim, "O'g'lim" dedim, "Qaradim, san ham yeni ekansan" unda dedim. U akasi bilan ham solishtiradi. Katta o'g'lim slichki mana. Любой gapingizni eslab qoladigan odam.
Xotira shu darajada kuchli. Ketdim, akam bilan o'zingni bashsa olishtirma, sen undan kuchlisan. Nega? U prosta hard disk dedim. Uni hard diskga mushni. Nima qilasan hard diskga? Zato sen analiz. Ha, u prosta hard disk. A sen mushni analiz qilasan. Sen chutki mana sizga o'xshab chutki analiz qilasan. Sani shu qobiliyating bilan sen luboydan oshib ketasan. Sani mannaqa talanting bor ekan deb ruhlantirib o'rdim. Fizika bo'yicha haligi geniy bo'ladan ham o'zidan ancha ko'proq bilim olgan bo'ladan ham oshib ketib birinchi o'rin bo'ldi. O'qituvchisi Oxfordga tayinlayapti. Men prosta endi menga yoqmayapti. O'g'lim fizikaga qiziqma, nima qilasan deb. Endi boshqa yoqqa boraman. Ki masalan, o'tib keta olmasang xafa bo'lmagin deb. Hamma narsa o'tib ketib bo'lmaydi. Xudo shunaqa ideal. Shuning uchun ham bolalarimizdan idealli talab qilmaslik kerak deb o'ylayman. Orada gap kelib qolganda nima qilib aytdim-da. Lekin zo'r narsa mana shu boladan majburlash, ili bolani o'z xohlagandagi o'stirish eng katta xato deb o'ylayman. Bu kechir bo'lmas xato. Vaqtni behuda sarflash. Lekin men sizdan o'rnak oldim, boyiga zo'r ekan, shanba kuni bolalarga, oddiq kuni er-xotin. Dahshat idi. Bo'ldi, xotin eshitdingmi? Baholasi oddiq kuni senga ajratiladi endi sabab, yarimi faqat. Shundan urib qolasiz, chunki o'zimni ham yarim vaqtda o'zimga ajratishim kerak-da. Sizchi mana shu oilaga ajratgan, mana shu ayolingizga ajratgan yarim kuningiz bor, u shunchalik barakali bo'ladi. O'zingiz ham unutasiz, chunki ulada siz borsiz. Menda anaqa ekan, o'zimni kashf qilganim, ham introvert, ham ekstravert odam ekanman. Ba'zi bir paytlarda introvertligim tutib qoladi. O'sha narsani olmasam, anaqa mediaga mana bir oylab video qila olmayman. Uchib qolaman o'zim. O'zi ijod ko'rdim, shunaqa bo'ladi. Uchib qolaman, gap bo'lma, kelmaydi ham. Anaqa narsalardan tushib ketadi. Hech qanday kelmaydi. Daje o'g'lim bor, chet eldagi o'g'lim bilan ular kompyuter o'ynab o'taraman. Ketib boraman dachamga-da, hech kim yetmasdan. Nech soatlab 10-12 soat kompyuter o'ynab o'taraman. To o'zimga kelib olmagunimcha. O'zimga kelib olganimdan keyin. Mana xohish dedingiz-ku, o'sha narsa xohladim qilishim kerak. Bo'ldi shu. Harom bo'lmagan ishlar nuqtasi. Rahmat Anvar aka, e'tibor uchun. Sizga katta rahmat. Shunchalik og'ir bo'lib keldingiz, shuncha kuttirib qo'ydik. Lekin kuttirganimizni men o'zim alohida bitta yuvaman. Bu aybimni yuvaman deydi-ku. Rahmat.